8,5 qilyaptim bozor, qancha deyapsiz? Davosa kimdan ekan? 55 million so'mdan barak bo'ladi. Bor, bering. Do'stlar, Navosa qatoridan, xudo xohlasa, so'rab ketaveramiz. Navos qanchadan ekan, tog'a? Qanchadan? Do'stlar, 69 mingdan taroziga baraka bo'ldi, do'stlar, ko'raverasiz. Hay. Torting, to'g'ri tort. 497 kilo chiqdi mana shu Navos, do'stlar. Navoslar kimdan ekan, Navoslar? Ertalabga qochingga fransa bering. Navoslar sizdan emasmi? Navoslar sizdanmi, aka? Qancha deyapsiz, aka, Navosni? 38 ming so'm. Taroziga berasizmi, aka? Qanchadan? 70 ming so'm taroziga beramiz. Navos kimdan ekan, Navos? Navos. Shunday. Navoslar kimdan ekan? Baraka. Hozir savdo bo'layotgan joyidan olib qo'yaveramiz. Rozi bo'ling. O'zi aka. Bobor aka. Bobor aka. Mana bor. Bor deb bering. Bor edi, mo'ljalim baland. 24 dan 200 kilo bering deyapman qorasini. Ha. Narigini 28 so'rayapman ko'kini. Bobor aka. Bo'lsin. Qaysi ikkitani savdo qilyapsizmi, tog'a? Shunday. Qaysi qaysini? Ha, ko'k bilan qorani. Ko'k bilan. Qora nechi Qanchadan qilyapti? 24 bo'lyapti, 28 24, 28. Bobor aka. Qaynata. Qaynata. Yo'q, qaynatangiz sotyapsiz. Sotib olish kerak bunda sizlar. Qaynatalar hech qachon kambag'al bo'lmaydi. Tем более kuyov sotib bersa. Ko'k qaysisini? Ha, do'stlar, bugungi mol bozorida, xudo xohlasa, mana ko'rib turibsizlar, Navosli juda ko'p chiqqan. Ma'lumot uchun kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, ko'raverasizlar, do'stlar. Biz davom etaveramiz. Do'stlar, navbatdagi Navosni savdo bo'layotgan joyidan mana o'rtadagi Navosni 66 dan taroziga savdo bo'lyapti. Qo'ymading aka, bo'ldi. Baraka. Yo'q, bor deb bering. Oldim shu molni. Lekin bersangiz oldim. 66. Yig'ilib turmadim-da. Lekin u odam beradi. Greenford buqalarini. Kimga so'rama, bular ham hatto shuni ham 67 dan sotdi. Skidka bilan berdi u borgan. Aka, buqa sizdanmi? Qancha deyapsiz bularni? Oyoqlarga qancha, taroziga qancha qilib berasiz? Taroziga tortilmaydi deyapti, oyoqlar 55 million so'mdan barak bo'ladi. Yo'q, bor bering, bor bo'ldi. Yo'q, Qaysi aka? O'rtada qizil. Yigitali aka. 66 dan savdo bo'lyapti, do'stlar, taroziga. Ha, do'stlar, navbatdagi savdo bo'lyapti. Xotirib qo'ying, Savdo bo'layotgan joylardan. Akalar, 70 ming so'mdan taroziga. Ha, yigit boqqan, yaxshilab qotirib ol. Qotirib ol. Boshqa so'ramang. Yo'q, aka 60. Aka, siz qancha deyapsiz? Biz 70 million deyapmiz, akam 60 million qilyapti. Do'stlar, oyoqlar ham. Aka 70 million deyapti. Olorman aka 60 million so'mga baraka so'rayapti. Kirmaysiz. Orta olasiz. Aka, Alloh barakasini bersin. Shay. Uni ham ko'ring. Hey! Novvos kimdan ekan? O sizdan aka? Qancha deyapsiz novvos? 30 million. Kam bormi? Necha yosh bu? Qayerda novvosi? Bayovut. Kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, ma'lumot uchun ko'rib qo'yaverasizlar. Xudo xohlasa sizlarga foydali va manfaatli video chiqarishda davom etamiz do'stlar. Novvos kimdan ekan? Sardor aka. Qancha deyapsiz aka novvos? 8 million deyapmiz aka. 28 million kam bor, ha? Ham bor. Do'stlar, 28 million kam bor. Ola kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, aka nomer qoldiramiz YouTube'ga. Yo'q, nomer yo'q aka. Nomer yozing-ku. Ayting. 94lik 94lik 922 922 07 47. 07 47 telefoniga aloqa chiqarsa do'stlar, mana novvos kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa savdo qilaverasiz. Ertaga novvoslar qancha qilyapsiz? Novvoslarni naryog'ini va savdo qilyapman mana. Bularni qanchadan qilyapsiz? 18,5 dan bermagan. Ma'lumotcha aytib qo'ying. 20 qilman. 20 qildi. 19 qildi. Mana shu molni 18,5 dan quyi suvga bermagan. Tarozga berasizmi, bermaysizmi? Taroziga yo'q. Ha, oyoqlayin 19, 20 mana har xil novvoslar ko'raverasiz do'stlar. Xudo xohlasa kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa. Kanal sizniki? Guliston Hamzor kanali aka. Yangimi? O'zimiz Guliston shahardagi yangi. Chorva bozorida yangi. Nomer qoldiramizmi aka? Novvoslarga? Ishqibozlar chiqadi sizga. Juda ko'p ekan lekin chiqadi aka sizga. Xudo xohlasa. Aytib qo'ying bir telefon ma'lumot uchun deymi? 93lik 326 87 77 telefoniga aloqa chiqaverasiz. Rahmat, bezdaga. Qachon? Qaysi novoz? Savdo bo'lyapti akalar. Kattasimi? Qancha bo'lyapti? 24 yarim. 24 yarim. Taroziga beramizmi? U dala moli, tarozi. Tarozi shunday Oyoqlarini. Guliston Hamzor kanali. 24 millionga mana dala novvosini savdo qilyapti do'stlar. Hammanda 50 sanda lekin. Rost. Mana do'stlar, bu navosi 200 kam 25 deyapti. Olorman aka 24 million so'rayapti do'stlar. O'rtada 800 ming so'mga xudo xohlasa ozgina qo'shsa baraka bo'ladi. Ana ular 100 ming topgan. Yapon qorasichi? Mana jo'jalar. Jo'jalar qanchadan deyapsiz tog'a? 03 75 telefoniga telefon qilsa, xudo xohlasa.